Xullas, bu qiz senga tegmaydi. Boya tegdi-yu. Yo'q, erga tegmaydi. Ersiz o'tadimi? Sanga tegmayman deyapman. A, tegdingiz-u boya. G'aychamsan? Yo'q, Murodman. Senga berishmaydi uydagilari. Tushundingmi? Uydagilari berish shart emas. Hozir urib yuboraman lekin. Shu yerdami? Asabiylashmang. Bu bilan o'zim gaplashaman. Men gaplashmayman siz bilan. Nimaga gaplashmaysiz? Yigitingiz bor-u? Menga qara, hozir uyga borib qiz yoqmadi deysan. Uygami? Adem bilan oyingga yoqmadi deysan. Uyimi? Qizni, Qaysi qizni? mani qizimmi? A, Tohir akani qizi-yu. Ay, Umrimni yeding, o'zlari gaplasha olaring. Ana, sizni tashlab ketdi. Qaqqa. Uf, mashga, mana turibman-u, asabimni o'ynab yubording. O'ynashni yomon ko'raman. Asabimi? O'ynashni yomon ko'raman. Jam, hozir yana gapirsang shapaloq tiqib olaman. Qatimga. Yuzingga, bu ahvolingda itam tegmaydi sanga. A, boya siz tegdingiz-u. Uf, maraz qurib ket. Nima qilib turibsan? Qurib oling.